Bugun koreys qaynonam va koreys erimga mukbang qilamiz. Qani, men tayyorlagan ovqatlar bugun ularga yoqarmikin? Opa. Opa. Ye, opa. Yiqilib tushdilar. Meni ularga achchiq. Opa, onang. Nima? Opa. Opa. Ke. Bugun koreys erim ishga bormasdan men bilan kontent olishga rozi bo'ldilar. O'zlari ham rosa talantlilar. Instagramni juda yaxshi ko'radilar va har doim meni поддержка qilib keladilar. Qaynonamga ham kontent olishlarim juda yoqadi. Bugun koreys qaynonam va koreys erimni o'zimizni Andijon polkasiga o'ynatmoqchiman. O'ynang, o'ynang. Mama o'ynang. Надоел уже. Onang. Nino. Siya, siya. Ha, Nino. Siya. Oy, oy, man уже, mama. Endi bo'lsa koreys oilam bilan birga reklama olamiz. Eshitdinglarmi? Babi mahsulotini professional kir yuvish geli chiqibdi. Любой rangdagi kiyimlarni top-toza qiladi. Yag'ir, ketmaydigan dog'larni ham ketkazib beradi. Nimagadir bugun koreys erimni topolmayapman. Hozir sizlar bilan qidiramiz. Yo'q, bu yerdan. Voy, bu yerda ekan. Ya пошёл ya, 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 tinchlik bormi ya, kontent, kontent, shetda ham olgin, tualetda ham olgin kontent. Kontentga, kontentingga sani boy qol.